Bir necha kun avval davlatimiz rahbari jamoat transportidan foydalanadigan yo'lovchilar uchun avtobus yetishmayotganini tanqid qilib, bu borada tegishli ko'rsatmalar bergandi. Hozirgi kunda 138 ta yangi avtobuslarni sotib olish orqali avtosaroylarning harakatlanuvchi tarkibi ko'paytirildi. Poytaxtimizdagi 8 ta avtobus saroylarida 1374 ta avtotransport vositalarining texnik holati to'liq tekshirildi. Shuningdek, prezident topshirig'iga ko'ra haydovchilarning oylik maoshlari oshirildi. Xo'sh, amalga oshirilgan ishlardan so'ng qanday o'zgarishlar kuzatilyapti? Haydovchilarga qanday qulay liklar yaratilmoqda. Avvalgi kelgan o'sha Mercedes avtobuslar bilan hozirgi kelayotgan avtobuslar oralig'ida anchagina uzilish bo'lib qoladi. Bir mana endi hozir xudo xolisi bu yangi avtobuslar yana uje liniyaga chiqarilyapti. Yengillanyapti. Batamom hamma avtobuslarimiz bu degani endi buni yanada o'sha yo'lovchilarga yanada namunali xizmat ko'rsatish. Xudo xolisi haydovchining sharoitlari ham yomon bo'layotgani yo'q. Yana da mana endi kechigunda yetishdi. Oylik maoshlarni oshirib beramiz. Maqsad shu faqat ishlashimiz kerak. Shu bilan birga avtosaroylarda haydovchilar uchun yangi ish o'rinlari va ularni qo'shimcha o'qish kurslari ish boshlagani haqida ma'lumot berildi. Haydovchilar tanqisligini bartaraf etish maqsadida 2425 nafar DE toifali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgan shaxslar ro'yxati shakllantirildi. Hozirga qadar ularning 140 nafardan oshig'i ishga qabul qilindi. Muhtaram prezidentimiz topshiruvlaridan keyin haydovchilarni oyligi ancha ko'tarildi, ikki barobar deb ko'tarildi. Sharoit yaxshi, hozir yangi avtobuslar kelyapti. D toifaga o'qitamiz. Haydovchilarga malakasini oshirish 30 soatli malaka oshirish kurslari bor. D toifali haydovchilarga vakansiya bor. Hozir kunda ham ishga qabul qilinyapti. Undan keyin ham bor joylar ishga qabul qilinadi. Aytish kerak, o'rganishlar natijasida shahardagi 148 ta yo'nalishning 34 tasi muammoli ekani aniqlandi. Barcha yo'nalishlarga 200 dan ortiq qo'shimcha avtobus jalb etilgach, 17 ta yo'nalishdagi muammo bartaraf etildi. Izmenyeniye va mnogom my vidim. O'zgarishlar juda sezilarli. Avtobuslar normal harakatlanishni boshladi. Haydovchilar biz bilan yaxshi muomalada bo'lyapti. Doim shunday bo'lishini xohlaymiz. Aytingchi, avtobusni avval necha daqiqa kutardingiz? Hozir qanday? Мы раньше стояли по часу, по 40 минут. Biz avtobusni bir soatlar atrofida kutardik. Endi 10-15 daqiqa orasida kelyapti. Bundan mamnunmiz. Hozir yangi avtobuslar qo'yilgani bizga ancha, ya'ni talabalarga qulaylik yaratdi. Ertalab darsga ketgani ozgina shoshilib kech qolardi. Hozir tirbandliklar yo'q bo'ldi. Darslarda o'z vaqtida boryapmiz. Oldin bitta avtobusni 20 minutcha kutib qolardik. Hozir 5-6 minut ichida kelyapti. Avtobuslarni kutib qolish, tirbandlik, yo'ldagi tirbandliklar va avtobuslar oralig'idagi mana intervallar ancha qisqargan va bu yo'lovchilar uchun ancha qulayliklarga sababchi bo'lib qoldi. Ayniqsa avtobuslar orasidagi mana intervallar ancha uzayib ketganligi va odamlar ishga borish kerak bo'lgan vaqt bo'lganligi sababli tirbandliklar avtobus ichida ham aynan odam soni ko'p bo'lishi ilgari aniq sezilib noqulayliklarga sababchi bo'lardi, ammo hozirgi kunda bu ozgina kamaygan. Sezilarli darajada kamaygan desak aniqroq bo'ladi. Shuningdek, yangi avtobuslar zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Ularning har birida GPS moslamalari va statsionar validatorlar o'rnatilgan va bu boradagi ishlar to'xtab qolgani yo'q. Maqsad yo'lovchilarning bekatlardagi kutish vaqtini yanada qisqartirish, ularni o'z manziliga xavfsiz va tezroq yetib olishini ta'minlashdan iborat.